Assalomu alaykum. Kanalimiz kuzatuvchilari, video darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi video darsimizda to'plamlar va ro'yxatlar ustida amallarni ko'rib o'tamiz. Bizda ro'yxatlarni e'lon qilishda ikki xil ko'rinishda biz e'lon qilishimiz mumkin. Birinchisi, masalan, A o'zgaruvchi oladigan bo'lsak, A teng list so'zi orqali ikkita qavsda buni elementlarni yozishimiz mumkin. 1, 2, 3, 4, 5 va hokazo yozishimiz mumkin. Bu bizga ro'yxat tartiblangan, o'zgaruvchan va elementlarni dublikatlash mumkin. Va buni quyidagi ko'rinishda e'lon qilsak bo'ladi. A teng 2, mana bu kvadrat qavsda xuddi shuni 1, 2, 3, 4, 5 ko'rinishda elementlarni kiritish mumkin. Biz mana bunday list so'zi orqali ikkita qavsda yoki kvadrat qavsda kiritishimiz mumkin. Bu ro'yxatlarni e'lon qilish. Endi bizda to'plamlarni e'lon qilishga qaraydigan bo'lsak, endi to'plamlarni e'lon qilish bizda masalan A teng bu yerda set so'zi orqali e'lon qilinadi. 1, 2, 3, 4, 5. Mana bu yerda yozilyapti. Yoki xuddi shuni gullik qavsda ham mana bunda e'lon qilishimiz mumkin. 1, 2, 3, 4, 5 ko'rinishda ham e'lon qilishimiz mumkin. Mana shunday gullik qavsda yozsak ham bo'ladi. Endi bu setni qaraydigan bo'lsak, bu bizga tartiblanmagan, indekslanmagan bu va elementlarni dublikatlab bo'lmaydi. Bunda ya'ni ro'yxatda edi tartiblangan, o'zgaruvchan va elementlarni dublikatlash mumkin. Endi mana shularni ishtirokida quyidagi dasturlarni ko'rib chiqamiz. Birinchi dasturning sharti quyidagicha berilgan. Foydalanış tomonidan ikkita sonlar qator kiritilgan. Qancha son ham birinchi ham ikkinchi qatorda ishtirok etganligini aniqlovchi va shu sonlarni o'sish tartibida chiqaruvchi dastur tuzing. Deb bizga ikkita sonlar qatorini keltirgan namuna sifatida. Masalan, birinchi qatorda 9 bor mana, ikkinchi qatorda ham 9 bor. Yoki birinchi qatorda 5 bor, ikkinchi qatorda ham 5 bor. Birinchi qatorda 4 va ikkinchi qatorda ham 4 bor. Demak, shularni umumiylarni olgan va shularni o'sish tartibida joylashtirgan. Ya'ni kichikdan kattaga qarab yozilgan. Endi bu yerda bizga ikkita to'plam berilgan. Shu ikkita to'plamning kesishmasini olishimiz kerak. Yani umumiy qismini ikkita to'plamda ham bor elementlarni olishimiz kerak. Endi shuni idl dasturlash muhitida ko'rib o'tamiz. Buning uchun ikkita to'plamni birinchi e'lon qilib olamiz. Umumiy holda bo'ladigan bo'lsa, biror a o'zgaruvchiga, masalan set bilan ya'ni to'plamni yozadigan bo'lsak set. Bu yerda umumiy holda inputdan foydalansak bo'ladi. Ya'ni bu bizga ixtiyoriy elementni kiritishga bizga yordam beradi. Set. Keyin nuqta. Bizga split usuldan foydalanamiz. Buni vazifasi bizga kiritishni aniqlaydi. Ya'ni kiritish qanaqa usulda bo'lishini aniqlaydi. Masalan, bu yerda mana bunday yulduzcha bo'ladigan bo'lsa, bu degani har bir kiritilayotgan elementni orasiga yulduzcha qo'yishimiz kerak. Bu shu yulduzchadan biladiki, bu demak yulduzchadan oldingi va keyingilar u alohida element ekanligini tanib oladi. Agar hech nima berilmasa, jimlik holatda bu bo'sh joylar, mana bu yerda kiritilgan mana bo'sh joylar biz kiritganda bo'sh joylar bosib kiritamiz har bir element. Shundan ajratib oladi elementlarni. Tengisi B'de ham xuddi shunday. Set input e'lon qilamiz. Va nuqta split mana yozdik. Endi bizda intersection degan funksiya bor to'plamda. Buni vazifasi ikkita to'plamdagi A va B to'plamdagi elementlarni kesishmasini aniqlaydi. Va biror C ga aytamizki, A nuqta intersection funksiyasi B deb yozamiz. Va so'ng bu yerda print o'sib borish tartibida degani uchun bu yerda sorted funksiyasidan foydalansak bo'ladi. C deb yozamiz mana. Aniqlab oldik. Endi buni ishlatib ko'radigan bo'lsak, F5 ni bosib bajaramiz. Va bu yerda ana shu namunadagi sonlarni kiritamiz. 5 joy bilan 9, 5, 8, 4. Enter. İkinci qatordagi 5, 9, 3, 4. Ana bizga berilgan to'plam ikkita qatordagi umumiylarni olib, o'sib borish tartibida joylashtirib berdi. Yoki umumiy holda boshqa raqamlarda ham ko'rishimiz mumkin. Masalan, mana shunday raqamlar bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi qatorda ham
quyidagicha raqami kiritilgan bo'lsin. Umumiylari demak 2, birinchi va ikkinchi qatorda ham bor, 3 ham xuddi shunday tepada ham, pastda ham bor. 4 ham birinchi, ikkinchi qatorda, 5 ham bor, 6 ham bor. Demak qolganlari bir, masalan, birinchi qatorda bor, ikkinchisida yo'q. Buni o'rmaydi. Mana shunday ko'rinishda biz aniqlashimiz mumkin. Navbatdagi dasturimiz sharti foydalanuvchi tomonidan sonlar qator kiritilgan har bir son avval uchragan bo'lsa ha, aks holda yo'q javobini chiqaruvchi dastur tuzing. Masalan, bizga mana shunday 6 ta son kiritilgan raqam, shularni agar oldin bular bo'lsa ha, bo'lmasa yo'q deb aytish kerak. Masalan, 4 hali uchramadi, yo'q deb yozgan mana. 5 hali uchramadi, yo'q. 1 hali uchramadi, mana bu yerda yo'q deb yozilgan. Endi 4 bor. Bundan oldinda bor edi 4. Endi bu yerga ha deb yozadi. Bu yerda 5 bor. Buni ham oldinda uchragan mana. Ha deb yozadi. Lekin 2 yo'q oldinda. Demak, yo'q deb yozgan. Endi buni ishlashimizda biz har bir elementni olib, undan oldingilar bilan taqqoslab ko'rishimiz kerak. Qani o'sha bormi, yo'qmi? Agar bo'lmasa yo'q, bo'lsa ha degan o'sha demak so'zni biz yozishimiz kerak. Buni quyidagicha bajaramiz. Masalan, bitta A o'zgaruvchi olamiz va input va kiritish usulidan foydalanib bajaramiz. For takrorlanish operatori kerak, chunki biz o'sha kiritilgan to'plamni uzunligigacha borishimiz kerak. Ya'ni bu biz uch to'plam uzunligini aniqlashimiz kerak. E in range line a. Ya'ni biz kiritgan to'plamni uzunligini aniqlaydi. Va har bitta sonni undan oldingi sonlar bilan taqqoslashimiz kerak. Buning uchun bizga yana bitta for kerak bo'ladi. G in range. Biz o'sha tanlab olgan sonimizgacha kelish kerak. Ya'ni i gacha kelish kerak. Va bu yerda shart qo'yamiz. Agar a i aynan tengmi a j ga teng bo'ladigan bo'lsa, bu holda bor bo'ladi bu. Ya'ni ha degan bizga javobni bersin. Va shu bilan break takrorlanishni to'xtatsin. Ya'ni mana bu takrorlanish uzadi. Bu ishlayveradi. Masalan, bizga birni oladigan bo'lsa, bir hozir bizda bundan oldingilar bilan mana bu yerda taqqoslab ko'radi. Ya'ni oldingilar bilan taqqoslab ko'rganda yo'q bo'ladigan bo'lsa, bizga keyingi holatni ham yozamiz. Mana bu if da emas, bu for ichida else bo'ladigan bo'lsa, u holda print bizda yo'q degan javobni berish kerak. Biz if bilan else birga kelganda odatda bittasini natijasi chiqar edi. Mana bu yerda for ichida kelganda har doim else ham bajariladi. Ya'ni for ham bajariladi, else ham bajariladi. Faqat breakning hisobidan bu tomonga o'tolmay qolishi mumkin. Agar bu bajarilmasa, albatta yo'q degan javob chiqadi bizga. Ishlab ko'radigan bo'lsa, xuddi shu namunani kiritamiz. Bizda berilgan sonlar 4, 5, 5, 1, 4, 5, 2. Enter. Yani bizga boshdan uchtasi haqiqatdan ham yo'q, keyingilari ikkitasi bor va yo'q. Endi bu yerda ixtiyoriy ketma-ketlikni kiritib ko'rishimiz mumkin. Mana shunday ketma-ketlik kiritdik. Ana 1, 2, 3, 4, 5gacha yo'q bizda. 2 bor keyin, 1 bor, 3 bor mana. Oldindagi 3tasi bor. Ha deb javob chiqyapti. Mana shunday ko'rinishda bajarib olishimiz mumkin. 3-chi savolimiz: foydalanuvchi tomonidan kiritilgan sonlar qatorida qancha raqam ishtirok etganligini aniqlovchi dastur tuzing. Endi bu yerda bizga mana bu yerda keltirilgan, ya'ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta raqam keltirilgan, lekin bu yerda 6 degan javob chiqadi. Ya'ni umumiylar bor mana. Bu yerda 4 bor, bu yerda ham 4 bor. Bitta hisoblanadi. Yana qaysilar 5 bor ekan mana. Bu yerda ham 5 bor masalan. Bular umumiy bo'lgani uchun bitta hisoblanadi. Demak, jami shuni hisobidan bizga 6 ta bo'lyapti. Biz ham takrorlanadigan kiritilganda bittasi hisoblanadi. Mana shuni bajarib ko'ramiz. Buning uchun biz to'plamni foydalanamiz. Ya'ni a teng set e'lon qilib qo'ydik. Hozircha bo'sh. Endi bizga update
Update bor bizda. Funksiyasi bor. Bu update'nin vazifesi A va B yani toplamdagi elementlarini yani A toplamga qo'shadi. Yani B toplamdagi elementlarni demak A toplamga qo'shadi dedi. Va shuning uchun birinchi A ni yozdik. A demak bu yerda update, keyin qolishda B deb yozdik. Endi bu yerda bizga B biz endi yani biz kirt yo'q bu yerda endi kiritamiz. Shuning uchun bu yerda inputdan foydalanib bajaramiz mana. Split usuldan foydalansak mana bo'sh joy bilan ya'ni mana bu B ning o'rniga kelyapti. Mana shu biz kiritadiganimiz B ning o'rniga kelyapti va shuni keltirib A ga qo'shadi. A to'plamiga qo'shadi. Va bu yerda keyin uzunligi kerak bo'ladigan bo'lsa, demak len funksiyasi bilan A deb qo'yamiz A ning uzunligi. Ya'ni mana bu yerda B ning o'rniga yozgan mana bu input split usuli metodi bu bizga umumiy takrorlangan mana bu yerdagi sonlar ham bo'lishi mumkin, lekin update vazifasi har bittasidan bittadan aytib yozadi. Ya'ni ikkita bo'lsa bittasini yozadi. Uchta bo'lsa ham, masalan, beshta uch bo'lsa ham bittasini aytib yozadi. Ana shunday ko'rinishda bo'ladi. Endi ishlatib ko'ramiz. Shu yerdagi sonlarni kiritadigan bo'lsak 4, 5, 8, 9, 1, 4, 5, 2 desak mana 6 degan javob chiqyapti. Navbatdagi savolimiz sharti quyidagicha: foydalanuvchi tomonidan ikkita sonlar qatori kiritilgan nechta son ham birinchi ham ikkinchi qatorda ishtirok etganligini aniqlovchi dastur tuzing. Masalan, bu yerda masalan 9 berilgan bizda, bu yerda ham 9 yoki 5, 5 bor, 4, 4 faqat shularni umumiy sonni ikkalasida bo'lganlarni soni mana 3 deb bu yerda chiqyapti. Biz shuni aniqlashimiz kerak. Buni yuqorida ham biz ko'rib o'tdik. Xuddi o'sha birinchi dasturimiz kabi bo'ladi, faqat bu yerda elementlarni sanash, o'sha len funksiyasidan foydalanib bajaramiz. Demak, biz set orqali bajaradigan bo'lsak, bizga split usuldan foydalanamiz, kiritishni aniqlaydi va B xuddi shunday set bu yerda ham input nuqta splitdan foydalanib bajaramiz va biz C o'zgaruvchi e'lon qilib bu yerda A intersection ya'ni bu bizda ikkita to'plamni kesishmasini A va B to'plamlarini kesishmasini aniqlaydi intersection funksiyasi. Endi bu yerda aytamizki print len funksiyasi C deb yozamiz. Mana bizda ikkalasi uchun umumiy bo'lganlarni aniqlab beradi. Buni ishlab ko'radigan bo'lsak, masalan 9, 5, 8, 4 ikkinchi qatorimizda bo'ladi. 5, 9, 3, 4. Uchtasi umumiy bo'lyapti. Yoki yana boshqa belgilarda ishlab ko'rishimiz mumkin. Mana belgilarni ham mana shunda yozdik. Ikkalasi uchun umumiy bo'lganlar 2, 3, 4 va 5. Umumiy bo'lganlar uzunligi 4 ga teng deb bizga chiqyapti. Hozircha mana shular, keyingi video darslarda görüşmünce hayır.